Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, biz mana bugun bilimlar kuni birinchi qo'ng'iroq bayramiga yig'ilganmiz. Hurmatli prezidentimiz Farg'ona viloyatiga Qo'qon shahriga tashriflarida Qo'qonni madaniy, ma'rifiy, ilm, ma'rifat, hunarmand, sanoat markazi ekanligidagi mavqeini tiklab berdilar. Lekin mana shu ta'lim tizimi qattiq o'sharmasa, qattiq mana shu narsa sifat bilan ketmasa, butun jamiyat mana shu bilan kurashmasa, bunda biz oldimizga qo'ygan vazifalarni bajara olishimiz qiyinlashadi. Maktab ustavini tartibida so'raymasdan, maktab direktoridan ham so'rayman, o'qituvchidan ham so'rayman, ota-onadan ham so'rayman. Agar qaysi o'qituvchi, qaysi mahalla yettiligi, qaysi ota-ona bilmasa, unda men mana shu yerda turganlarni ayblayman shunda. Chunki har birta ota-ona bilan bolasini maktabga berish uchun shartnomani maktab tuzish kerak. Mana shu joydagi tartib qoidada berilgan bo'lish kerak. Mingta ishlagan bo'lib, bitta mana shu maktab formasini telefonsiz kelishdi. Ota-onalarning mas'uliyatini ta'minlab bermasalar, men xayrlashaman. Maktabga boraman. Yaxshi o'qimaydigan bolalarni ajrating deyman. Yaxshi o'qimaydigan bolalarni chiqsa, agar u yoshlar daftarida tursa yoki ayollar daftarida tursa, men o'sha odamga chora ko'raman. Yoshlar daftaridagi hammasiga chora ko'raman. Darsda o'tirib davomati bo'lmasa, darsni yaxshi o'zlashtirmayotgan bo'lsa, men chora ko'raman sizlar. Hammalaringizga tushunarlimi? Tushunarli. Yoshlar yetakchilari tomonidan muntazam dars qoldiruvchi hamda maktab formasini kiyishdan bosh tortayotgan o'quvchilar, ularning ota-onalari bilan ish olib boradi. Muntazam dars qoldiruvchi maktab tartib qoidalariga bo'ysunmaydigan jinoyatchilikka moyillik, alohida toifalarda turuvchi oila farzandlari bilan doimiy profilaktiklarni olib boradi. Bo'ysunmagan holatlarda ma'muriy jinoiy javobgarlik belgilab choralarni ko'radi. Har kuni reyd o'tkazasizlar bozorlarda. Agar bozorlarda bola kirgizilmaydi, agar qaysi joyda bola bo'ladigan bo'lsa, o'sha kuni reaksiya berish kerak. Bironta bozorda maktab o'quvchisi bozorda bo'lishi mumkin emas.